قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. Yok, görüşmeganmiz, yolg'on gapiryapti. İbrahim Muvahhid meni taniydi deyapti-yu. Yolg'on, tanimayman men. Hozir qanaqa qilib mana uni menga hozir birov ism-so'zat o'qib beraveraymi nomini? Yo'q, qo'ying. Assalomu alaykum. Uzr bezovta qilgan bo'lsam, taniydi Ibrohim Vohid Abror aka 100%. Nimaga desiz, Abror domlaga aytgan-ku bahsda, men oilamni qo'shmay, amakini qo'shmay, amakilar juda yaxshi taniydi, amakilar bilan gaplashgan. Yolg'on, vallohi tallohi billahi İbrahim Muvahhidni o'zini ham, amakisini ham, dadasini ham, tog'asini ham, katta xolasini ham, erini ham, xotinini ham tanimayman. Qo'yaring, men hamma bilish kerak. Ota Ibrohimmi? To'g'ri. Ya hamma bilish kerakmi? Ota Ibrohim emas. Buni siz tanisiz, mahalladoshingiz, qarindoshingiz, amakisining dadasining, amakisi davlat ishi. Sizlar tanisiz kerak. Tanimayman. Ko'ryamiz? Ha, ko'ryamiz. Mahalladoshimizmi? Mahalladoshimiz. Topdingiz? Ha. Dadasining, amakisi davlat ishi. Sizlar tanisiz kerak. Tanimayman. Ana kimga odam jo'natgansiz, mendan uzr so'rattirmoqchisiz deyapti. Voy, menga uzringiz kerak emas. Ibrohim voy. Sizning uzringiz kerak emas. Va ko'rdinglar birodarlar, mana shu toifa bolalar, bular yosh bola, bu 95-yil bola menimcha. 95 qancha yosh bo'ladi? 25 yosh. Hali suyak qotmagan bolalar. Shuning uchun birodaron aziz bu bolani o'zi ma'lum edi kimligi, shaxsiyati. Bu bolani o'zi ma'lum edi kimligi, shaxsiyati.